Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Yana bir darvozamizni Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Mirishkor qishlog'iga qurib berdik. Bir ko'rib baho beringlar. Двойной. Bo'yi 3,5, eni ham 3,5, yon orliqlari 10 ga 10 bo'ldi. Profil tagi konteyner bo'ldi. Orqa qismlarini ko'rsatib o'tamiz. Zamogimiz zubur zamokdan bo'ldi. Mana orqa ko'rinish holati. Mana holat. Kvadrati 1 million 300 ming so'mdan bo'ldi. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarga telefon qilaverasizlar. Nomerlarimiz 692 95 94. Mana bu yerda kichkina kalitka ham qurildi. 2,5 ga 1,5. Ko'rinish holatlari. Yana buni orqa qismi. Nariga katta darvozamiz. Zamoklari ham o'ta ideal holatda. Mana shu gulli joylari 2 qavat. Ko'rinmay ketganingga ancha bo'ldi deyapti. Manzilimiz Farg'ona viloyati Bag'dod tumani Samandara qishlog'i. Dastlabki hamma yo'g'imiz bor. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha besplatno, Toshkentdan ag'a kelishyapmiz. Voha o'shaqalarga dastlabki qilib beraveramiz, ustanovkasini kelishgan holatda qilyapmiz.